Mana dostlar, o'sha gidro silindrli apparatimizdan chiqqan g'ishlarimizni ko'rib turibsizlar. Qashqadaryolik akamiz zakaz qilgan bu apparat. Imo, WhatsApp, Telegram, Viber hammasi bor. Bemalol telefon. Qashqadaryolik akamiz zakaz qilgan bu apparatni ko'rib turibsizlar. Gidro silindrli telefon nomerlar. Kimgadir bunaqasi. Xullas, Levoy'dan qilib beramiz. Mana telefon nomerlar. Imo, WhatsApp, Telegram, Viber hammasi bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Dostavkalar qo'shni davlatdan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston farqi yo'q. Chiroyli qilib yetkazib beramiz. Albatta, videoni oxirigacha ko'ringlar do'stlar. Narxini ham aytib o'tamiz. Xo'p, endi prislimiz. Richagimiz. Richagda bir marta prislovlar. Qo'ying. Mana do'stlar, o'sha gidro silindrli apparatimizdan chiqqan g'ishlarimizni ko'rib turibsizlar, baquvvatligini. Prisi yaxshimi, boshqami deb so'raydi juda ko'pchilik. Mana, ko'rib o'zlaring baho beringlar. Xudo xolasa chotki. Blok razmer 35 16, podyomi 11. Do'stlar, kimga tokli yoki benzinli kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar shu nomerlarga. Standartdan 2ta chiqadi. 2talik qilib beramiz. Blokdan 1talik. Bundan kattaroq blok qilish mumkin. Balantroq, elniroq farqi yo'q yoki kichikroq qilib berilaveradi, do'stlar. Faqat zakazga qarab farqi yo'q. 2talik bo'lish uchun blok bo'lmaydi, faqat standart, ya'ni 7talik yoki 9talik. Buni ham mana ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Shu razmerda bo'lsa, ikkitadan chiqadigan qilsa bo'ladi do'stlar. Albatta, tagida 4ta balonchalik,
gidrosilindrli inşilari bilan komplekt holatda ushbu apparatimizni joyida 20 million qilib beramiz. Tez vaqtida yasab, sifatli qilib, 1 yil garantiyasi bor do'stlar, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Xizmatlaringizdamiz. Sog' bo'lasizlar. Qani unda ketdik.